Duosida tinchlik so'rar yurtiga. Ko'nar hayot aytgan barcha shartiga. Gullar sochay oyog'ini gardiga, zulmatlarni yoritguvchi yo'limiz. Aziz ayollar, siz bu dunyoning jannat gulisiz. Siz onasiz, siz go'zal yor yo singil. Ma'noli so'zingizdan obod har ko'ngil. Mehr bersangiz, dard ham o'tadi yengil. Kim bo'lmaki, keksami yoki yosh. Aziz ayollar, siz mehr bobidagi quyosh. Tabassumiz aritadi g'amlarni, shodlikka olasiz tushkun damlarni, to'ldirasiz ro'zg'ordagi kamlarni. Uyim, joyim deya bedor halaksiz. Muhtaram ayollar, siz mehnat ichidayam eng chiroyli, go'zal malaksiz deganda qarsak bo'lib ketish kerak.